Assalomu alaykum zamin obunachilari. Mana bugun 26-yil 22-iyul sanasiga ham birpasda yetib keldik. Yozning yarmi ham o'tib bo'ldi. Birpasda hash boshlaguncha mana bizning savdo do'konimizda esa hali hamon savdolar davom etmoqda. Qaynoqqina yozgi aksiyalarimiz davom etyapti. Mana shu ko'rib turgan mana shu tomi qizil modellarimizni 10.500.000 so'mdan dastlabki qilib beramiz. Vodiy bo'ylab albatta. Bizda mana bunday 3 ballonli mashina ham paydo bo'ldi. Mana keldi, ko'rishlaringiz mumkin. Ushbu modelimizni $1600 manzillaringizga yetkazib beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham ajoyib dizaynga ega bo'lgan modelimiz. Qishda ham issiq bo'lib ketishaveradi. Ichidagi odamlar umuman sovqotmaydi. Ko'rinishi ham juda ham ajoyib va bizda 1 tonnali, 500 kiloli, 300 kiloli, 800 kiloli va benzinli samosval variantlarimizdan bor. Ko'rib turibsizlar, ushbu Labo avtomobillarimizdan bor. Yonida Changani ham bor. Bizda mana hozir Nexia modelimizga yig'ish jarayoni davom etmoqda. Ustakalarimiz mana ushbu Nexia modellarimizga yig'moqda. Ko'rishlaringiz mumkin. Kimga mana shunday Nexia modellarimiz kerak bo'lsa, bemalol chiqishlaringiz mumkin. Yig'ilish jarayonlaridan lavha. Hormaylar ustakalar, charchamayapsizlarmi? Allah. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana kimgadir mana bunday benzinli variantlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ulardan ham mavjud. 250 kubli dvigateldan jihozlangan LED faralari bor. Oynagidan shamoldan himoya oynaklari bor. Mana radiator antifriz pochkalari, radiatorlari. Xo'p, yana bizda mana bunday 2,5 tonna, 3 tonnagacha ko'taradigan samosval variantlarimizdan bor. 250 kubli motor bilan jihozlangan, o'zi ko'taradi, o'zi tushiradi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana kimga mana shunday motorlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqishlaringiz mumkin. Aytgancha buning narxi 31 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz.